Двойка larimizni ketma ket uyda sizlarga qo'yib beryapman. Mana buni qarang, uzunligi ham juda ham yaxshi holatda, to'qroq цвет da, yoqalari ham ajoyib, matosi yuqa, shu havoda bemalol qo'rqmasdan xarid qilishlik mumkin. Qo'l qismi juda ham uzungina, tugmachalari bor. Bu tor turmaydigan kengroq model. Qo'rqmasdan 48, 50 va 52 va 54 razmerigacha qo'rqmasdan xarid qilishingiz mumkin va bunga moslab turib o'zini shaxsiy buni брюки si bor. Mana buni qarang, mana buni qarang, yon tomonlar toshlari borda, teglari bunaqa ochuv holatda. Вообще zo'r. Kengina to'kilib turadi, olasiz, mazza qilib xarid qilganingizdan keyin duo qilib kiyasiz. Lady Boss uz do'koni har doimgidek xizmatda, siz bo'lsa izzatda. Mana buni qarang. Kir aylana rezinka holat, uzunligini, bel qismini o'lchab beraman. Mana buni qarang. 39, 40 santimetr turganni o'zida 40 santimetr. Hop, cho'zilgan holatida esa mana cho'zilgan holatini o'lchab beraman. Shunaqa zo'r sifatli двойка lar 52 santimetrda. Aynan bizani do'konga kelasiz, 10 minutda ishingiz bitadi. Ketma ket deydi, sizlarga qo'yib boryapman. Бедра tomonini o'lchab beraman. Бедра tomoni. Hop, hop, hop. Бедра tomoni. Oho, 76 santimetr chiqdi. Son holatini o'lchab beramiz. Son holati. Son holati 40 santimetr chiqdi. Qoyil, lekin sonni o'zi вообще zo'r chiqdi. Mana qarang, 72 santimetr, mana qarang. 72 santimetr бедра tomoni. Son holati 40 santimetr chiqdi. Bo'y qismi esa voy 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 1,7 santimetr chiqdi. Mana рубашка mizni uzunligi, полный orqa yopaman, yopadimi, man hijobdaman deb ko'pchilik so'raydi. 80 santimetr uzun, uzunligi, orqa tarafi 85 santimetr. Voy, mana buni qarang, mana buni zo'rini kiying, 64 santimetr. Ipodrom, O'zbek bozor, 4 4 2 do'kon va 4 4 10 do'kondan hammanglarni shaxsan biz kutib qolamiz. Bitta dona layk va eng yaqin o'rtog'ingizga jo'natib qo'ying va bizlardan yaxshigina скидка ga ega bo'ling.